Shahar markazidan 2 xonali kvartira sotib olishim kerak, lekin pulim yetmaydi. To pulim ko'payib 2 xonaga yetguncha uylar narxi oshib ketadi. O'shanda ham yetmay qoladi uyimga yetgan pulim. Bunday holatda nima qilish mumkin? Bunday vaziyatdan chiqish uchun biz 1 xona, 2 xona qilingan holatda 2 kvartirani sotib olishimiz kerak. Vaqtinchalik va unda yashab, pulimizni ko'paytirib olishimiz kerak. Undan so'ng ushbu sotib olgan uyimizni sotib, ya'ni qimmatroqqa sotib qo'limizdagi pulni qo'shib 2 xona yoki 3 xonalik uyni olsak bo'ladi. Bugun xuddi shunday variantni ko'rsataman. 1 xona, 2 xona qilingan, shahar markazida joylashgan, 2-chi qavatda aslida 1 xona, lekin 2 xonaga aylantirilgan. Uyimizning kirish eshigi 2-chi etajdan podyezddan kirish eshik bo'ladi. Uyimiz освejit qilingan, devorlar top-toza turibdi. Ozgina xarajatlar bor, buni video davomida aytib o'taman. Ya'ni glam, parda, mebellarni kirgizib olsak tayyor uyimiz. Lokatsiya prosta bomba. 42 metr kvadratlik uy, g'ishtlik, ya'ni 6 metrlik balkoni bilan va hol qismi. Hozir bu yerdan sanuzelni ko'rsataman. Marhamat, to'liq kafilda suv, gaz, svet 24 soat bor, chunki bugun biz vokzal hududidan uyni ko'ryapmiz. Bu eski oshxonamizning joyi, mana bu 2-chi xona hisoblanadi. Buni bolalar yotoqxonasi qilib foydalansak bo'ladi, mana shunday ko'rsataman. Oshxonamiz balkonga ko'chgan, mana. Ko'rinyaptimi? Lustralar qo'yilgan, gazli kolonkasi bor, suv uchun ozgina xarajat qilsak shokolad uycha bo'ladi. Va bu yerdan oshxonaga chiqamiz, ya'ni 6 metrlik balkonga. Mana bu yerda pishir kuydirish uchun alohida zona qilingan, vichkasi bor, gaz plitasi bor. Eski bo'lsa-da mana shunday mebellar bor ekan. Derazalar alishgan akvada, menimcha bir qavatlik, yo, 2 qavatlik oynalik ekan. Va bu yer ham to'liq kafilda patroqlar plastik qilingan. Pollarimizda faner ili DSP menimcha. Va 2-chi balkonimiz, ya'ni bu 6 metrlik uzun balkon bo'ladi, bu yerdan o'rtasidan bo'lingan, ochib-tash sezim bo'ladi, lekin u qo'ygan yaxshiroq. Mana bu yerda ovqatlanish zonasi qilib foydalansak bo'ladi, ya'ni stoloviy. Domni oldi tomonda daraxtlar mazza mana. Toza kislorod kiradi uyimizga. Xo'p. Va bu yerda zal yoki spalni deymiz. Yosh oilalarga juda ham to'g'ri keladi bugungi uyimiz. Mana 2 xona ololmayotgan insonlarga juda ham yaxshi variant. Bemalol 2 xona sifatida foydalansak bo'ladi. Patolog shakl qilingan, devorlar top-toza emulsiya qilingan, xohlasangiz rangini o'zgartirasiz, xohlamasangiz abo yopishtirib olsangiz ham bo'ladi. Deraza domni yonbosh tomoniga qaragan, mana atrof muhitda ko'rsataman, juda ham chiroyli manzaralar, yashillik juda yaxshi qilingan, asosiysi markaz joyda joylashgan. Bugungi manzilimiz Samarqand shahar vokzal hududi, Rudaki ko'chasi bo'ladi. Mo'ljal karavan magazini yoki Lord markazi bo'lyapti. Shundoq bozordan 50 metr uzoqlikda joylashgan desak ham bo'ladi. Xo'p, bu uyimizga ipoteka yo'q, bo'lib to'lash yo'q, faqat naqd pul asosida sotiladi. Narxi 36 ming AQSh dollar savdosi bor. Ekrandagi raqamlarga telefon qilsak, batafsil ma'lumot olamiz. Ushbu videoni vokzaldan 2 xona izlab yurgan do'stlaringizga jo'natib qo'yasiz. Hammaga rahmat, sog' va salomat bo'ling.